Jo'raqul Xudo buvamizni davraga taklif etamiz. Keling. Mana bugungi shodiyona to'y tantana davrasiga xush kelibsiz. Quvonchdan baxt tomon shoshadi yurak. To'yu tomoshalar tinchlikdan darak. Shodlikka to'ldiring baxt ostonasini. Yashirmang ko'ngilda ne bo'lsa istak. Do'st yor birlashib bo'lsa bir bilak. Har mehmon aziz siz o'rningiz bo'lak. Dunyoda eng katta yaxshilik nima? Bir shirin so'zu bir go'zal tilak. Marhamat, go'zal tilakni sizdan eshitsak. Rahmat, rais buva. Assalomu alaykum, hurmatli karmanalik og'aynilar, narpaylik og'aynilar. Bugun haqiqatan ham bu bir ajoyib koshonada bir ajoyib to'y bo'lyaptiki, mana mendan oldin chiqqan domlalarimiz, mana to'y raislari bir ajoyib so'zlarni aytyapti. Albatta bu so'zlarni mana domlamiz Hasanjon xudamiz hamda Davron bo'lamizni xonadonida bir ajoyib to'y bo'lyapti ekan, shularni adreslariga butun o'zlarining dil so'zlarini, ajoyib so'zlarni aytyapti. Men ham shu so'zlarga to'liq qo'shilgan holda bugun haqiqatdan ham bu kishilarni bir oilasida bir quvonchli kun, chunki bugun farzandlari kamolot yoshiga yetib, oliy dargohlarda o'qib, bir-birini ko'rib, bilib, bir umrlik turmush ko'rish haqida ahd paymon qilishi bugun ota-onalariga ma'lum qilishga haqiqatdan ota-onalari, barcha qavm qarindoshlar bugun rozi. Mana bugun sizlarga mana shunday ajoyib koshonada chiroyli darsxonlar yozib, mana to'y tomoshalar beryapti ekan. Hasanjon, bugun sizlarni tabriklayman. Oilamiz a'zolari hamda Narpay tumanlik barcha qavm qarindoshlar nomidan tabriklayman. Albatta qudochiliklaringiz ming yilchilik bo'ladi degan deb sizlarga tilak bildiraman. Sog' salomat bo'lingizlar. Shularni nasib bo'lsa qo'shganlaringiz bilan qo'sha qarib, shularni baxtlarini, kelajak turmushlarini ko'rib, shularga bosh kosh bo'lib, uzoq umrlar ko'rishlaringizni tilayman. Mana bugun ikkala yoshga ham sihat salomatlik, qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin, kelajagi porloq bo'lsin. Ajoyib vatanimizga, elimizga kor hol yaraydigan farzandlar yetishtirsin. Men o'ylaymanki, Navoiy viloyatida bir ajoyib oila quradi degan niyat bildiraman. Hurmatli og'aynilar, har kimni